Assalomu alaykum, hurmatli chorva ishqibozlari. Mana keyingi yana bir partiya qo'ylar, qo'zi qo'chqorlar. Bular sal maydaroqlari ekan. Narxi ham o'ta qulay. Narxlari nechi pul ekan G'ayosan buni? Narxi aka buni 4 million, yo'q, 4 million adashibman, 3 million 900. 3 million 900 dan ekan mana. Olmos xayri ham qilib beramiz. Xayri bor ekan. Soni nechta buni? Soni 8 bosh aka bu. 8 bosh ekan mana. Yoshlari yosh. 7 oylik atrofi. 6-7 oylik ekan. Aloqaga chiqaverasizlar. Bo'ylari 70 atrofida aka. Bo'ylari 70 atrofida ekan. Mana manzil Namangan viloyat, Namangan tuman, Tepaqo'rg'on qishlog'ida. Hafta kuniga yakshanba 4-yanvar 2026-yil. Kimga shunaqa arzonidan kerak bo'lsa aloqaga chiqaverasizlar, telefon nomerlarini qo'yib qo'yamiz. Tanish bilishlarga yuboraverasizlar arzoni deganlariga. Hammaga rahmat. Manzil Tepaqo'rg'on qishlog'ida.